Salom, Pesel muxlislari. Biz narigi akkauntimiz yopilib ketdi. Biz YouTube kanalida yangi akkaunt ochdik, xudo xohlasa. Uni ham просто ismi bir xil, просто bitta son qo'shilgan bo'ldi. Xudo xohlasa, o'sha YouTube obuna bo'lib qo'yasizlar. Like bosib, поддержка qilasizlar, xudo xohlasa. O'yinlar juda ham eksklyuziv, gollar, hammasi, o'yinlar juda ham zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Так, sherigimiz komandasi faqat удар ga moslashgan desa ham bo'ladi. Jigarlar, xudo xohlasa, o'yin boshladik. Sherigimiz o'zimni akam bo'ladi, hali deganda. Juda ham kuchli o'ynaydi. O'yini paslari kuchli ancha. Ayniqsa o'yinchilar tez ochilib ketadi. Menga стиль страшный. O'yin juda eksklyuziv, bomba o'yin bo'ladi. Xudo xohlasa, jigarlar, ko'rib olasizlar. Hisob necha gol deb bilasizlar. Hisob olingan kamera ko'p. Jigarlar, xudo xohlasa, bundan yaxshi videolar bizda chiqadi. O'ynaydigan ishlar bo'lsa, o'ynayveramiz. Aytishim mumkin, bu odam Impresionante el uno. ¡Qué pedazo de arquero! Increíble cómo llegó a sacarla. Eso era un gol o'ylaydigan cantado. odamlar ham bo'lishi mumkin. Jigarlar, o'ynadik, hammasi isbot, доказать bilan YouTube kanalga qo'yiladi 100%. Yutsam ham, Benetti yutqizsam ham, sumándose al ataque cada vez que puede. xudo xohlasa, mana shu roligimda yutsam, Cortan el yutqizsam avance ham bien qo'yaman. plantados en campo propio. Lekin ko'pchilik ishonmaydi, yutqizsa qo'ymaydi deydi, bu deydi. Bilmadim endi qolganlar gapini. Xudo xohlasa, sizlar поддержка qilib tursangiz, Ahí lo tienen al héroe, al bolani yutamiz goleador, edi. al genio eterno, al mismísimo señor Так, kelinglar, fútbol, ketdi, xudo Lionel xohlasa. Messi. Un futbolista que ha hecho Защитник lar. y sigue haciendo historia. Zvon Es muy защита difícil yo'q. dimensionar sus Negadir logros y las cifras que susmiz. alcanzó prácticamente en Так, toda la o'yin katta temporada. bu yerda. Puso la vara Xudo xohlasa. demasiado Ay, alta Bekkenbauer, y a veces da la sensación Bekkenbauer de que bermadi solo jigarlar. él la puede superar. Statistikani qanday kuchaytirgan bilmadim. Ser contemporáneos Beckenbauer de un futbolista bermadi. Tan extraordinario. Y hoy nuevamente tenemos el placer de disfrutarlo sobre el terreno de juego. Eto'o. To'g'risi, o'yinim sal tushunmay qoldi, qochirmay qoldik. Hozir qochiramiz dedi o'yinlarni, Eto'larni, jigarlar. Tak kezida aylantirib ko'ramiz, jigarlar. Ya buning baland. Ya. O, jigarlar. Bu joyga like, подписка tashlamasangiz bo'lmaydi, jigarlar. O'yinni ko'ryapsizlar. Просто turgan joyida kezi aylantiryapti, jigarlar. Ha, jonivor, ha. Bos, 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 bos. Ya, uka, chiqarding. Judayam kuchli o'ynaydi. Endi hamma har xil kuchaytirgan. Kezi, Son, Saloh ketadigan, jigarlar. Bundan oldingi roligimda Kezani goli 106 kanga urilgandi. Ko'rgan bo'lsangiz, kim ko'rmagan bo'lsa, ko'rib qo'ysa deb umid qilamiz. O'sha o'yindagi kan 106 edi, juda ham kuchli kan edi. Yaqinda umuman urib bo'lmasdi. O'shani ko'rgan bo'lsangiz, juda ham o'zi tushunib olasizlar deb umid qilaman. Yana xato bo'ldi bu yerda. Xatolar faqat. Xudo xohlasa, o'yinni kuzatamiz, jigarlar. Подписка, like esdan chiqmasin. Поддержка qilib turasizlar. Xudo turnirlar ham boshlaymiz. Men o'zim shu profilda YouTube kanalimdagi turnir bo'ladi. Telegram kanalida ссылка lar qoldiramiz. Hacía falta un pase demasiado preciso para pasar por ahí. Era difícil. Xudo o'yin o'ynamoqchi bo'lganlar, aka, o'ynab ko'raylik, YouTube kanal qo'yaylik degan bolalar bo'lsa, xudo xohlasa, yozamiz. Profilim aka Zvezda 1. Kim желающий bo'lsa, yozaveramiz. 24 soat bemalol сеть daman, jigarlar. Yozaverasizlar. Abre muy bien la defensa con este pase. Ofsayt Es ekan. offside, me parece, sí, señor. Geçishga. Fuera de juego. Profilim o'sha, Telegram profilim o'sha aka Zvezda 1. YouTube kanalimga ham qo'yganman buni. Keyin men kim bilan o'ynasam, tagiga метка yozib qo'yaman o'sha odamni o'ynaganimni. Chunki yashirmayman, u odamdan misol so'rashi mumkin, so'ramashi mumkin. Esta es clara. Bilib bo'lmaydi-da. Ehtimol qarshi men Beckham. gap profilni yozib qo'yaman, aka, siz bilan o'ynadimi, shu bilan o'ynamadim degan savollar bo'lishi mumkin. Qiziqib. Xudo xohlasa, sizlar ham sizlarcha o'ynasalaringiz Vio el desmarque. Atención. qo'yamiz. Yutsangiz ham, yutqizsak ham Пошёл нахуй. yana kezidan, oh, ozgina xato ekan. Esta jugada fue brillante. Jigarlar, Gran xudo xohlasa disparo. o'yin bomba Chiesa kuzatilyapti. estuvo muy Ko'proq lúcido umid qilaman. al momento de iniciar la carrera y propiciar ese excelente pase Tak, profundo. Eto'o. Buena maniobra. Linda pelota que Carlos bien lo vio. Chiesa. Chiesa. Kimga? Carlos o'ziga. Roberto Carlos. Yo'q, Kantananga o'xshamadi. Intercepta y se queda con la pelota. Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria. Yo'q, Uy, yana uy, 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 xato uy, bu menos mal yerda. que estaba ahí. Buena chance para la contra. La juega profunda. Johan Cruyff. Yo'q, bu yerda Cruyff o'tolmaydi, bu yerda 100%. No, ese pase no lleva peligro. Cannavaro, Chiesa, Chiesa. yana Chiesa, Roberto Carlos. Carlos. Eto'o. Controlando está Owen. Envío profundo a la carrera. Yo'q, Yamalga berishmadi, jigarlar. Fintlar biladiganlar bo'lsa, o'zim profilni yozib ketaman shu kommentariyani tagiga. Fint uchun 100% bilmayman, jigarlar. Oldin aytib qo'yaman, tamom. Fint biladiganlar, xudo xohlasa, yozib yuboramiz. La defensa está haciendo un escollo imposible. Yana xato. Cannavaro. Chiesa. Últimos 5 minutos de este primer tiempo. El pase no prospera. Bitta Están o'yin imprecisos hoy. eplolmadi. Bitta xatosini to'g'irlab ketdi lekin. Eto'o. Una secuencia exquisita de toques. Yana Chiesa. Yo'q, xato ekan, jigarlar, Gran xato ekan. salvada del arquero. Qué instinto, qué ubicación, qué Bitta Arnold calidad para o'zi atacar. oladi. Desam, yo'q. Está Arnold atento y berib corta. qo'yishdi. Sí, excelente anticipo. Beckham bermadi gap to'kdi Kantana. There will be one Tamam. minute added time. Bitta biz ozgina yugurtirish ishlari qilyapti. Vieira. Texnologiya ishlari deydimi? Arnold. Qué buena pelota le pusieron. Yo'q, xato. Qanday onang Bu yerda походу yo'q, Owen nima qilib ketdi, jigarlar? Jigarlar, Owen nima qilib ketdi hozir, jigarlar? Owen gap yo'q, Owen. Definición, viva el Gap yo'q, gap yo'q, Owen. Amplía la ventaja, dos goles y Nima seguramente qildi Owen algo hozir? más. Señoras, Kim señores, gol bo'ldi? amigos del fútbol, aguanten corazones, Sapening aguanten. uchta. Por ahora, el partido ikkitasi está aniq bo'ldi, en su beshta primera ketgan, mitad uchtasi aniq porque bo'ldi. se ha terminado la primera parte. Ahora sí, el señor Diego Bitta Torre comenta. sherigimiz Ko't o'lganim yo'q hali man. Hali man o'lganim yo'q. Cuanto antes o Apenas defender el normal, resultado ¿no? jugando con la desesperación Почти. del rival. Las dos opciones tienen sus riesgos y sus ventajas. 2-0 al Paslar nega marcador. Buen o'tmayapti, primer jigarlar, tiempo. savol. El complemento Paslar puede nega ser todavía o'tmayapti, mejor. вообще o'tmayapti, ko'ryapsizlar. Ko'p joyda qaytarib olyapti. Nechta gol urilmadi, ko'rgan bo'lsangiz. Hozir o'yinni ko'ramiz, jigarlar. Ikkinchi taym balki comeback qilib ketar, balki durang bo'lib qolar. Alloh biladi-da. Xudo sizlar podeshka qilib tursangiz, Xudo yutamiz соперникni. Empiezan los últimos 45 minutos de juego. Bitta meni xatoyim bilan ketishdi походу. Mbappé. Yo'q, o'tolmadilar. Yo'q, o'tdi o'xshaydi. Extraordinaria salvada del Uzoqdan portero. Beckhamdan berilgan zarba El uzoqdan. uno, el uno, salvada monumental Ko'ramiz del повтор arquero. jigarlar. Beckham remató de manera Chek bitta estupenda. qaytardi. Por desgracia para Gol él, ekan bu, la jigarlar respuesta del qaytarmasa. arquero fue mejor. Sal qoldi. Hisobni Es su uzoqdan segundo ochmoqchi. tiro de Походу esquina del partido. hisob El ochishga conjunto men rival todavía bermayman. no tuvo ninguno Chunki a su suxoy olib favor. ketgim kelyapti bu соперникni. Suxoy bo'lsa qanaqadir boshqacha ta'sir qiladi odam o'ziga, jigarlar. Bizniki xudo xohlasa Chexniki. Hujumda kim bor? Tak, Eto bor har doimdek. Es un pase que rompe la defensa. Adim bermadi. Por muy poco no llegó a esa pelota. Hubiera quedado cara a cara para definir. Yamal ham Me bermadi. parece que se apuró. Con una pausa podría haber generado un espacio mayor para habilitar al compañero. U Kontanadan xato. Men o'zim pas xato berib qo'ydim. Ko'tarsam bo'larkan, jigarlar. Cannavaro, Otra vez firme la defensa. Viera. Hoy están Cantona. Impasables. Owen con la pelota. Presionan y ya la ganan de nuevo. Yo'q, o'xshamadi, chunib qolishdi, jigarlar, chunib qolishdi. Kantonada tepib ko'ramiz. Jigar Buyini amaga sizga. Jigarlar Fransuz udalashga ketib qoldi. Y le pegó de una. Es un jugador que le pega Вообще seco a la buen pelota. Sus remates Combo son muy bo'lyapti, lekin potentes. paslar Los umuman defensores lo o'tmayapti. saben. Uzoq Así que tienen que yaqindan cerrarse teptirishga rápido golga para no dejarlo bermayapti. patear. Соперник nima qilib o'ynash kerak, jigarlar, aytinglar? Interrumpe el ataque, interceptando el balón. Ko'rayotgan Estaba bo'lsangiz, muy faqat concentrado. Dames bilan o'tyapti menga. Lee bien y Lekin corta el pase. menga pasini Intuyó el envío y se la jugó. La juega hacia adelante. Boshqa odamlar bilan o'ynayman, jigarlar, lekin ko'pida yorib o'tadi-da, lekin bu соперник da что-то вообще. Van elaborando el juego con ese intercambio. Eto'o. Tiene espacio. Puede ser. Bugun tug'ilgan kunim. Owen va joningdan. Hozir, jigarlar, Owen nima qildi? Nima qilib tashlayapti Owen? Una fiesta de goles. Tres goles de Shoshilmaymiz, diferencia. reytingga Y esto tushamiz, casi, casi está definido. Bu yerda Carlos Así tushib se le qolishdi. pega la pelota. Con Bitta calidad Chiesa y kelmadi violencia. va Parecía que estaba viva la pelota. Imposible Viera, adivinar viera, la ni siquiera trayectoria de lo ese disparo. Yana Naves. Es todo mérito del jugador. Cantona. Por la idea, por la ejecución. Un verdadero golazo. Oo, yana olib qo'yishdi bizadan, jigarlar. Otra vez a sacar del medio. Yamal. El resultado parcial Kimga beramiz, es jigarlar, 3 kimga? a 0. Hech kim yo'q, kech kelyapti hujum, La jigarlar. hizo muy bien. Komandani xatosi. Tiene el objetivo principal casi asegurado. Es probable que ya no quiera arriesgar más. Gran pase a través de la defensa. Esto recibe con peligro. Beckham. La domina Vinicius Oo, Junior. Vini, Vini, Vini. Vini ketdi, jigarlar, Controla la Vini pelota. ketdi. Atención con esto Походим puede ketdi ser. Vini. Vini ketdi. Yana Beckham Dinga sizgasan. gol ochib qo'yishdi, jigarlar, yo'l. Tayyor gol ochib beryapti, jigarlar, nima qilish kerak komandani? Tayyor ochib beryapti bu. Так, biz Inzagini tushiramiz, jigarlar. Так, bu yerga Neymar tushiramiz. Gareth Bale tushiramiz bu yerga, xudo xohlasa, jigarlar. Так, походу Yamal o'zi o'ynolmasa kerak, suhbat qilmasa kerak. Так, shu yerga Salah tushirib qo'yamiz, jigarlar. Jigarlar, xudo xohlasa, komandamiz tayyor. Соперник imiz komandasi ham tayyor bo'lsa kerak. Bu yoq endi galereya, har doim aytganimdek. Tushar tushmas o'yinchilar. Biz bosamiz, xudo xohlasa. Salahga kerak. Salahdan ham gol ko'rishimiz mumkin, jigarlar, yon kraydan. O'ng kraydan Salahdan gol ko'rishimiz mumkin, jigarlar, xudo xohlasa. Number 19, Chiellini. Bizga Inzagi bor ekan ikkinchi taymga. Owen. Recibe en zona Inzagini peligrosa. ko'ramiz hujumda qanaqa qochar ekan. Impresionante el arquero. Yangi kartasi bizlarga. Так, Así Salah es difícil, ¿eh? Kimga Sigue berib probando qo'ydi. de cualquier lado. O'zi tepar ekan. Number 10, Filippo Inzaghi. Eto. Number Jorginho 25, se anticipa e intercepta. Number 22, Neymar. Bale. Ahora buscan Neymar atacar por el o'sha sector tomon izquierdo. aldashdi. Ertaga kelaman dedi Neymar. No, muy flojo el pase. Yo'q, bitta De Bruyne. Uni ham Anunció o'tkazolmadi. el pase y se interpuso bien en la trayectoria. De Bruyne ham o'tkazolmadi, Inzaghi jigarlar. busca atacar por el lateral. ¡Qué pelota! Impresionante disparo. Gareth Bale xatosi bu. Tepolmadi. Ronaldo kallada olib qo'ysa kerak deb o'tirgandim, olib qo'ydi. Ronaldo. Carlos bermadi bu yerda. Mohamed Salah. Jigarlar, mening xatoyim bo'ldi hozir. Salahni aylantirmadim. Mana gol, Salahdan chiroyli gol, jigarlar. Ko'ramiz, u jigarlar, nima qilishayapti Salah, aytdim-a. Salah tushsa kraydan gol ko'ramizmi dedim. Esto es demasiado Jigarlar, para o'yin este equipo. judayam Hace rato se yonyapti. terminó el partido. Paydo bo'lgan qo'lingga. Ronaldo tepdi. Qué manera de pegarle. Soberbio remate para meter Jigarlar, la pelota en o'yin el fondo del arco. judayam kuchli De pie, ketyapti, señores. jigarlar. Aplaudan al fútbol. Вообще Las pelotas de ahora son tan jinni o'yin ligeras ketyapti, jigarlar. que es casi Jinni imposible o'yin saber bor, o'yin. hacia dónde van a salir despedidas. Y menos cuando el remate es perfecto como el que acabamos de Inzagi ver. ozgina yetolmay qoldi. Bitta xatoyim bilan uy, qo'ydi, olib qo'ydi-yu, jigarlar, qo'ydi, olib qo'ydi. Jigarlar qo'ydi qo'ydi. Inolvidable definición. O, ¡Viva el xato fútbol yana. más que nunca! ¡Un gol Yana xato. inolvidable! Verdaderamente increíble. Esos disparos son una pesadilla para los arqueros. Estaba muy tapado y no pudo Bu reaccionar a yerda tiempo yana para evitar el gol. Kilianni Carlosdan xato bu. Descontaron, pero si quieren empatar, van a tener que hacer un esfuerzo supremo, amigos. Le da de ahí. Uy, Ronaldo. O'zbekistonda свет tugaydimi, gaz tugaydimi, lekin hech qachon долбоёб larimiz tugamaydi. Jigarlar lekin to'pni urib yetolmasa kerak, comeback qilolmasa kerak deb umid qilaman. Xudo xohlasa, o'yinimiz juda ham zo'r bo'ladi. Jigarlar, kuzatib boramiz. Neymar berdi, Está olib atento qo'ydi. Y rechaza la pelota. Xavfdan ancha uzoq La qildi. pelota salió y es saque lateral. Kuzatamiz, jigarlar, balki ikkinchi golni ko'ramiz соперник dan. Yo'q, bu yerda Ronaldo. Ahí está el cabezazo. Son Ahmad aka, qandaysiz? Qandaysan, yaxshimisan? qoldi, jigarlar, son qoldi. Ronaldo. Xudo xohlasa, jigarlar, bitta gol urishga успеть qilamiz. Cuidado, esta puede ser muy buena. Busca la jugada. Yo'q, bizga urishar yaxshi edi. Has been indicated. 4 minutos de tiempo adicionado en lo que señala el cartel luminoso. Bizga Intenta un urishar pase yaxshi edi, vacío. Jigarlar. Corta el balón y frena el Yo'q, avance. o'xshamadi golimiz, Correctísimo. jigarlar, xafa bo'lmaysizlar, El pase no endi prospera. 5-gol kirmaydi Están o'xshaydi. imprecisos hoy. Leyó el pase y se anticipó a tiempo. Abre muy bien la defensa con Jigarlar, este pase. yana bitta vaziyat. Qanday onamni umid Aylantirib ko'ramiz va gol Sallohdan, jigarlar. Nima bu, nima bu, jigarlar? Sallohdan gol. Pero Tashladi ¿de dónde sacó ese Salah, remate? yeba. Por favor, impresionante, sorprendente. Un remate estupendo. El juez mira el reloj y Jigarlar, marca el o'yinni final de kuzatganingiz esta uchun historia. oldindan Se ha rahmat. terminado el Yoki partido. Precisión charchamanglar, y jigarlar. contundencia de los delanteros Bor, para keyingi sellar o'yinni una kutinglar. goleada inolvidable. Keyingi El o'yin kim rival bilan no bo'lsin, tuvo jigarlar.